Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi darsimizda mahsulotni asl qiymatini, ya'ni tannarxini qanday aniqlashni ko'rib chiqamiz. Umid qilaman juda ham foydali bo'ladi. Xo'p, avvalambor tushuntirib o'taman, tannarx nima? Bizda A, B, C mahsulot bor. Do'konning narxi uchalasi ham 12 million so'mdan sotiladi. Va mahsulot A ni tannarxi 10 million so'm. Mahsulot B ni tannarxi 8 million so'm. Mahsulot C niki esa 5 million so'm. Bu yerda eng ko'p qiymat berayotgan mahsulot A. Chunki buni tannarxi, ya'ni mahsulot yasalishi uchun ketadigan xom ashyolar, umumiy hamma ketadigan xarajatlar, detallar deylik. Masalan, bu ekrani bo'lishi mumkin. Masalan, telefon misolida oladigan bo'lsak, ichidagi chipi, batareykasi bo'lishi mumkin. Unga ketgan xarajatlar, unga ketgan ishchini oyligi, mutaxassislarning oyligi, aynan mahsulot yaratilishi uchun ketgan xarajatlar tannarx ichiga kiradi. Shu narx masalan 10 ming so'm mahsulot A'imizda. Demak, bunda qimmat detallar ishlatilgan deyish mumkin qaysi ma'noda. Xo'p, bu yerda masalan B mahsulotimizda 8 million va C mahsulotimizda 5 million. Endi bu yerda A mahsulot eng ko'p qiymat berayotgan mahsulot hisoblanadi. Agar buni 12 millionga sotib olsak. Xo'p, endi bu yoq grafikda ko'rishimiz mumkin. Mahsulot A'imizni 80% dan oshuv, tannarxi 80% dan oshuvni tashkil qilyapti. Qanchalik mijoz sifatida qaraydigan bo'lsak, qanchalik tannarx mahsulot asl narxiga yaqin bo'lsa, biz shunchalik ko'p qiymat sotib olayotgan bo'lamiz. Xo'p, endi telefonlar misolida buni ko'rib chiqamiz. Bu yerda iPhone kompaniyasi, ya'ni Apple kompaniyasini umumiy savdosi, ya'ni iPhone, Mac, iPad o'qiladimi bilmadim, iPad bo'lsa kerak, plus services, xizmatlar uchun umumiy tannarx ulushlari ko'rsatilgan. Ya'ni bu o'rtacha hisoblanadi. Aynan masalan iPhone'ga crowd foiz ustiga qo'yilgan degan narsa yo'q. U har bitta telefonga alohida bu yerda ko'rish mumkin. Bu yerda o'rtacha umumiy xizmatlar olingan. O'rtacha crowd foiz qo'yadi deb tushunsak bo'ladi. Va Samsung 38% va bizda eng ko'p kompaniya qiymat beradigani bu Xiaomi, ya'ni Redmi telefonlari. Xo'p, endi buni har bitta model miqyosida ko'rib chiqamiz. Bu yerda umumiy edi, e'tibor bergan bo'lsangiz, bu yoqda izohda ham yozilgan. Masalan, iPhone kompaniyasi o'rtacha crowd foiz qo'yilgani bu iPhone Mac'lardan kelib chiqqan. Masalan, Samsungda ham telefon ishlab chiqaradi, plus chip, displeylar ishlab chiqaradi, maishiy texnikalar ishlab chiqaradi Samsung Electronics. Va Xiaomi ham internet va elektromobillar ishlab chiqaradi. Va shunga qo'yadigan o'rtacha foydasi, ustama foyda deb hisoblaylik, sodda qilib aytganda. Va har bitta modelni ko'rib chiqamiz. Bu yoqda bu 2014-yil hisobotiga ko'ra olingan ma'lumotlar, lekin bu fakt ma'lumotlar hisoblanadi. iPhone, Apple Pro Max, Apple iPhone Pro Max hisoblanar ekan. Mahsulotni ichiga ketgan detallarning narxi $485 ni tashkil qilyapti. Lekin sotuv narxi qariyb $1200. Bu yerda ustama foyda 147% ni tashkil qilyapti. Keyingisi Samsung Galaxy $469. Bu ham e'tibor bersanglar, 3 ta telefonimiz ham, masalan Xiaomi 14 Ultra telefonimiz ham o'rtacha hammasi $485, $469, $480 atrofida. O'rtachasi $478 ekan. Bir-biriga juda yaqin demoqchiman, lekin sotilish narxi masalan Xiaomi'da juda ham farq qilyapti. Ya'ni bu yerda Xiaomi kamroq ustama qo'yyapti.
Bu yoqda yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. iPhone va Samsungni qo'ygan narxlari bu fakt. O'zini hisoboti bo'yicha olinyapti. Lekin Xiaomi'ni taxminiy hisoblanadi. Ya'ni qanaqa taxminiy? Bu mana Tech Insights taxminiy ko'ra olingan, ya'ni Tech Insights alohida hisoblab chiqadi. Mahsulotni sotib oladi va unga ketgan detallarni, masalan, ekrani qancha turishini hisoblaydi, batareykasi qancha, umumiy shundaqa hisoblab chiqib, buni taxminiy qiymatini keltirib chiqaradi. Lekin taxminiy qiymati ham original qiymatga juda yaqin bo'ladi. Xo'p, endi bu yoqda foydasiga qarab turib, qaysi kompaniya bizga qiymatliroqligini ko'rishimiz mumkin. Bu yoqda Xiaomi kompaniyasi bizga ko'proq qiymat berib, o'ziga kamroq foydani olyapti. Xo'p, yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Masalan, iPhone $485 ekan tan narxi, lekin $1,200 sotilyapti. Shuncha foyda qiladimi? Ya'ni bir $700 foyda qilyaptimi degan ma'no kelib chiqishi mumkin. Yo'q, unaqa emas aslida. Buni ichida mana shu $700 atrofida foydani ichida nimalar bor? Buni ichida xarajatlar bor, marketing xarajatlari bor, umumiy logistika xarajatlari bor. Mahsulotni sotishga aloqador bo'lgan hamma xarajatlar buni ichida yotgan bo'ladi. Va ulardan masalan soliqlar bor buni ichida. Hammasi ayirib tashalgandan keyingina buni sof foydasi chiqib keladi. Xo'p, endi buni men hozir 3 ta telefonni ko'rsatib berdim. Sizlar masalan boshqa telefonlarni ko'rmoqchisizlar yoki boshqa bir masalan mashinani ko'rmoqchisizlar desak, uni qanaqa topasizlar? Hozir buni ham ko'rsatib o'taman va ulardan oldin bu yoqda manbalar keltirilgan. Men videoni ostida qoldiraman. Aynan ma'lumotlar qayerdan olganimni to'g'risidagi real ma'lumotlarni o'zingizlar ham kirib tekshirishingiz mumkin. Hammasi rasmiy ma'lumotlar. Xo'p, endi misol uchun Tesla'ni ko'rib chiqamiz. Masalan, Tesla qancha ustiga qo'yadi mashinani. Misol uchun bizda finranks.com yozilar ekan. Umid qilaman shunaqa to'g'ri o'qidim. Xo'p, bu yerga masalan siz Tesla deb yozishingiz mumkin. Agar Tesla'niki kerak bo'lsa. Tesla deb yozsak, mana Tesla chiqib keldi. Bu investorlar uchun yasalgan o'zi nima? O'zbek tilidagi sayt va haqiqiy hisobotlarga asoslangan. Va bu yerdan mana Tesla'ning aksiyasi masalan hozirgi davrda $400 atrofida turganini ko'rsatyapti. Va bizga kerak bo'ladigan joyi hisobotlar bo'limiga o'tamiz. Hisobotlar bo'limiga o'tganimizdan keyin bizga kerak bo'ladi bu yoqda choraklikni belgilab olamiz. Choraklikni belgilaymiz va xo'p, pul mablag'lari harakati bu cash flow, buxgalteriya balansi bu kompaniyada nimalari bor, qancha qarzdorligi bor, umumiy holati va daromad hisobotlari degan joyi bor. Shuni ko'rib chiqamiz. Xo'p, bizada nima bo'lyapti? Umumiy tushum 22 milliard ekan Tesla misolida. Va bizga kerak bo'ladi sotilgan tovarlar tan narxi 17 milliard so'm, 17 milliard dollar. Xo'p, endi mana ko'radigan bo'lsangiz, mana 22 milliard bu sotuv narxi, 17 milliard bu sotilgan tovarlar tan narxi. Keyin shuni 18 milliard deb oladigan bo'lsak, 22 milliard sotilyapti, 18 milliard uni tan narxini tashkil qilyapti. O'rtadagi shu foydamiz, ya'ni Tesla'ning foydasi shunaqa o'rtoqlar. Mana oxirida hamma xarajatlarni olib tashlagandan keyin umumiy
sof foydasini ham ko'rish mumkin. Hamma xarajatlarni olib tashlasak, sof foyda mana 477 million foyda qilibdi. Va e'tibor bersanglar, Tesla kompaniyasi sekin-sekin sof foydasi kamayib boryapti. 1,5 milliardga yaqin, keyin 840 million va nihoyat oxirgi choraklikda 477 million. Bu degani katta ehtimol bilan boshqa kar ishlab chiqargan kompaniyalar, masalan Xitoy kompaniyalari buni ulushini, foydasini ko'p qismini olib qo'yyapti degan bir taxminga kelish mumkin. Va savdo ham mana tushib boryapti. 2025-yil 4-chorakda 25 milliard edi tashdi va 2026-yil 1-chorakda bu 22 milliard. Va shu bilan birga 3-chorakda 28 bo'lgan ekan. Lekin undan eski oylarni qaraydigan bo'lsak, bunaqa tushishlar unchalik yengillik emas ekan Teslaga. Xo'p, shunaqa qilib xohlagan mahsulotinglarni ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda mana Apple yozsanglar, masalan, Apple chiqib keladi. Apple ham xuddi shu tartibda bemalol tekshirib olish mumkin hisobot. Va bu yerda umumiy tushum 416 milliard va tovar tan narxi 220 milliard. Xo'p, endi buni foydasi, sof foydasi 112 milliard. Mana sof foyda juda ham katta. Ya'ni iPhone'da brendni hisobiga juda ham katta sof foyda ishlab olyapti. Bugungi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Iloji boricha qiymat olishga harakat qilinglar. Hammasini ko'rsatib berdim. Savollar bo'lsa bemalol kommentariyada yozib qoldiringlar.